Assalomu alaykum, Avtobozor kanalining qadrli obunachilari. Andijon mashina bozoriga tashrif buyurganmiz. Bugun xudo xolasa Andijondan mana shu joydan video somka qilib e'tiborlaringizga havola etmoqchi bo'lib turibmiz. Video avvaldan bittadan like bosib, kanalga obuna bo'lganlar, obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Hozirda ko'rib turgan mashinalar 2012-yil ishlab chiqarilgan Captiva 2 o'zini 2 ko'rinishda turibdi. O'zgartirish kiritilmagan. Kraskasini tozaladingiz aka? Petno rektovka ham yo'qmi? Rektovka bor, lag eshigida. Naryada rektovka bor xolos eshigida. Qolgan joyi toza deyapti. Siz yurganini qancha dedingiz? 117 000. 117 000 yurgan mashinaning gazi qanaqa aka? Gazi qanaqa buni? Propan gazi bor. Propan. Demak, uchala qator o'rindig'i joy-joyida turibdi. Xo'p, gazi zapaskasining o'rnida propan tabletka balo. Ham yo'qlar. O internetga chiqarib yuboraman marujniya ekaningizni. Xo'p, mana salonlari 117 000 yurgan 2012-yil ishlab chiqarilgan mashina. Narxi nechta ular aka buni? Narxi ularni avval olaylik, pul yo'q deymiz. Narxi 12 000 deb shubiramiz. 12 000 kami bor kelishiladi. Telefon raqamingizni ayting. 99 174 0502. Nechta pul beryapti bozor bugun? Yo'q, hali hech kim so'ramadi. Hech kim so'ramadi. Sog'dingiz bersan aka. Barter variantga nima deysiz? Chapcha variant qilasizmi? Chapcha variant qila olamiz. Hujjatda muammo yo'q-a? Bozoringiz bersin. Videoyingiz uzmagan holatda mana marojniy ekan akalarni Arlandosi bor ekan ko'rsatib yuboramiz. Qorasidan yili necha buni? 15 aka. 15-yilgi mashina. Mayu. Tozami bu? 158 000 yurgan. Bu Rossiya pasiya qatnamaganmi bu? Dangasa mashina ekanda mehnat qilmagan. Charchamayapsizmi? Tushunmaysiz. Qora Arlando mexanikasi bu. Ikkinchi paysa lyukli. Buni aka motor xadovoy karobkalar yaxshimi? Xudo xolasa hamma yo'q zo'r aka. Aha. Xarajat chiqim yo'q-a? Olim minoradan holatda. Olim minoradan xudo xolasa. Narxi necha pul? 13 ming kami bor deyapti aka. 13 ming kami bor. 13 mingga Captiva olib minamiz. Biz desa nima deymiz? Arlando deymiz. Bu Arlando. Kelishiladi. Bemakangiz necha pul olyapti? 11800 ga Namanganliklar pul berishdi. 11800 ga Namangandan xaridorlar kelib pul berdi, bermadingiz. Ozroq qo'sib berib yuborasiz, xudo xolasa. 91 lik nomeringizni bera olamizmi? 618 45 47. 47 raqamga telefon qilib, qaysi viloyatdan bo'lishingizga qat'iy nazar bog'lana olasiz. Sizlarga yengil salonlarni ko'rsatib qo'yamiz. Xo'p, gazi propan ekan bu. O'sha uzoq yo'llarga rasa mos ekan propan. Yuqori qismlari lyuklari oppa. Mexanika korobka 158599 km yurgan Arlando. Demak, narxlari, nomerlarini aytib o'tdik. Qiziqqanlar, olmoqchi bo'lganlar yoki shunaqa mashina qidirib yurganlar bo'lsa, aytilgan raqamlarga telefon qilib bog'lana olasizlar. Captiva'ning egalaridan, dehqonlardan so'raganlarga mana shu ko'rib turgan mashinalar egalaridan ekan. Xo'p, 30 ming km yurganda o'zim olganman, undan beri olib, hozir 60 ming km yurdi. O'zim mingan mashina deb egalari aytib o'tyapti. Ko'rib turgan mashinalar 2015-yil ishlab chiqarilgan. China Motors Andijon avtosalonida yangilikni dodasi. Mana shu ko'rib turgan barcha turdagi mashinalarni do'stlar, 1 so'm pulsiz yuridik shaxslarga bo'lib to'lash sharti bilan 1 yildan 4 yilgacha berilyapti yokida bo'lmasam jismoniy shaxs bo'ladigan bo'lsangiz, boshlang'ich 30% to'lov bilan 1 yildan 4 yilgacha pulini bo'lib to'lash sharti bilan mana shu mashinalarni sizlar sotib olishingiz mumkin bo'ladi. Bu yerda 100% to'xta harakatlanadigan BYD'ning bir qancha modellari va boshqa Beijing, Qin, Chang'an BMW va bu yoqda Jack G7 va Jack G6 modellarini sizlar boshlang'ich 30% to'lov bilan 1 yildan 4 yilgacha bo'lib to'lash tartibi bilan xarid qilishingiz mumkin bo'ladi. Manzil Andijon shahri, Qum bozor va aeroport oralig'ida joylashgan China Motors avtosaloni. Yokida to'liq ma'lumot uchun mana shu ekrandagi telefon raqamlariga murojaat qilib, batafsil ma'lumotlarni olishingiz mumkin bo'ladi. Captiva 3 ni to'r qilingan ekan. Hozir shu mashinani yengil ko'rsatib o'taman. Agar sizlarga mashina ma'qul kelib qolsa, egalariga telefon qilib bog'lanishingiz mumkin bo'ladi. Xo'p, aytib o'tilgandek, 3 obyomli motor. Xo'p, bu yoqlarini ko'ryapsizlar, benzinda ekan. Davlat aka, yaxshimisiz? Achamasdan. Solingiz yaxshimi? S5 mi mashina? Bilmayman. Egalaridan aka, 60 ming yurgan aka, 2015 ekan yili. Kraskasi toza ekan. Kraskasi toza ekan, benzinda ekan. Siz taxmin qilinchi oldindan necha pul narx aytadi mashina mashinaga egasi? Necha pul aytadi deb o'ylaysiz? 17 ming aytadi deb o'ylaysiz? Deb o'ylayman. Lekin so'raganim yo'q. Endi ko'rishim oldi, endi kelishim. Endi hozir to'liq narx egasidan bilamiz. Bilamiz.
Xo'p, balonlari olma, ja maqtaydi holatda emas ekan, a? Ha. Jiri bor. Ha, jiri bor, lekin yumshoq ashali mishlen balon. Nomulo mishlen balon. Mishlen balon ekan. Mana uchala qator o'rindiqlari ham joy-joyida turibdi mashinani benzin holatda. Xo'p. Xo'p, mana salonni ko'ramiz. Opali. Bizga ham nasib qilsin mana shunaqa kapti yo'llar. Xo'p, mana Tesla monitor qo'yib qo'yibdi. Buni aka qarang, benzinda haydayapsiz. 15 ta rasod qiladi deb gapni ochiqni aytyapti. Masalan 15 rasod qiladi. Ha, masalan Omadbek mashina pushbonlardan so'rasak, nechta rasod qiladi desak, 12 ta 13 ta deyishadi. Mana egasi to'g'risini aytyapti. 15 ta vaqt kelsak 17 ta ham qo'yaradi gazni qattiq olib. Siz bo'lsangiz, Liboyka mashina Gentry ham 20 ta rasod qiladi, oddiy misol. Bitta gazni qadirsiz, taxometr bitta uchga ko'tariladigan bo'ldi, rasod ko'tariladi mashina. Lekin plavni sekin yuradigan bo'lsa, siz aytgandek 12 ta 11 ta rasod qiladi. 11 taga tushursa bo'ladi. 11 taga tushursa bo'ladi. U gapirishaveradi, u 20 ta qo'yaradi, u qiladi, bu qiladi, million odam biladi buni. Bo'ldi, narxini ayting boshliq. Aka, dehqonchilik bilasiz. Dehqon odam qimmat oladi, arzon sotadi. Qimmat aytadi, yana arzon sotadi. Bo'lishini yopishtirib aytsin. 1000 kami bor. Yo, dehqon odam endi. Sizdan narxini so'rashdan oldim. Bu bular 17000 aytsa kerak deb taxmin. 17000 aytsa. Yo, dehqon odam 20000 ham deydi, bilasizlar. Bo'l. Xo'p, qarang, bo'pti. Mana bozor ham oxirlab qoldi, juma vaqti bo'lib qolyapti. Bugun nech pulga ber, nech pulga bermas, nech pul qo'ysa beraveras buni. Xullas, mashina purishlar 14000, 15000 deyapti. Hali men gaplashganim yo'q. Lekin motorlarini 1 soat tekshirishdi. Hamma yo'g'i joyida, maqtab. 14000, 15000 so'radi, gaplashingiz ham kelmadi ular bilan. Demak, hozir telefon yoki svejiy holat. Demak, qarang, yurgan mashina. Qarang aka, bo'lmasa hozir telefon qilib so'raydiganlar ham, agar 14000, 15000 so'ramoqchi bo'lsa, telefon qilmay qolsin ekan-da sizga. Qilsin, men dehqon odamga telefon qilsa foyda. Ha, bo'l. Unaqa. Telefon raqamingizni ayting. 93 217 18 81. 81 ga telefon qilish oradi. Albatta, bemalol. 17 dan tushib berasiz. Xudo xolasa telefon qilasizlar. Bo'ldi. Lekin aka 19000 so'rayapti. Telefon qilsanglar 17 dan ham o'tib beradi, naqd pulga bo'lsa. Savdingizni bersin aka. Rahmat, ketdi. Aka, avtobozor. YouTube'ga kirib lotinchada avtobozor yozsangiz, birinchida chiqar ekan. Bo'ladi, rahmat. Qapa ham bo'lmay qolaman ekan. O'zi eng arzoni siz ekansiz. Omadbek, bormi arzon mashinalaringizdan? Bor, yangi kapti. Yuring ko'rsating. Hozir mana shu Omadbekda hozir arzon kapti yo'q borgan. Qani, bu akadan ham qanchalik arzon aytarligini ko'rsatamiz. 18.5 yil. 18.5 yil berib yuborasiz. Yana tushib berasizmi? O'tib bera olaman. O'tib bera olasiz. Yurgani qancha? 172000. 172000 yurgan. Haqiqiy 18. 4. Zavodskoy 4, 18 oxirgi chiqqanlaridan bitta akamiz bor edi. Mana 2 kun motor, akkumulyatorlar yangi, hamma yo'q. Shvetsiyadan telefon qildi. 3-4 kun bo'lib qoldi. Uka 18 oppog'idan bo'lsa ayting, faqat kamroq yurganidan dedi. Bu benzinda ekan-a bu? Benzinda. Benzin holatda. Hamma yo'q radnoymi? Radnoy. Radnoy, yumshoq balon qo'yilgan mashinaga. Salonlari monitorchasi radnoy. Xullas, hamma yo'q radnoy, mana ko'rib turganingizdek. Dehqondan ham arz aytamiz deb 18-yil mashinaga 18.5 ming narx so'rashyapti. Yana telefon qilsa o'tib beramiz, agar puli naq bo'lsa kamaytirib beramiz deyapti. Xo'p, buni agar Omadbek ozmoz variantga so'rasa nima deysiz? Ozroq yetmay qolgan joy. Faqat naqdga. O'shancha arzon. O'shancha arzon. Puli yengilroq. Puli yengilroq berib yuboramiz. Telefon raqam ayting bog'lanish uchun. 91 kodi bilan. 91 lik. 600 26 22. Aha. Telefon qilsa olsinmi? Telefon qilsa. Savdingizni bersin. Aka, bomizda ham arzonrog'i? Mana. Charchamayapsizmi? Qimmatmi? Navrot ko'p. Ha, bo'ldi. 13 qora, 4. Nomeri chiroyliga qimmatmi bu, aka? Nomeri bilan berasizlarmi? Yo'q. Avtsion beraver, anaqami, nima deydi? Generalni bera olasizmi? Radarlarini, hamma salon ichini nimasi bo'lsa beraver. Nomerni olamiz. Nomerni olasiz, xolos. Salon ichini nima ikki bo'lsa beringlar. Antiradardan tortib hamma narsasi beringlar. Yili nechchi buni? 13. 13. 3-4 qilingan qora. Qancha yurgan, aka? 100 ming yurdi, aka. 100 ming yurgan. Halol pulga bergan. 100 ming yurgan, 3-4 qilingani, qorasidan deganlarga mana shu qora balonlari ham yangi ekan. 4 ta balon yangi. Tanirovka ruxsati bormi? Tanirovka ruxsati bor, aka. 10 oymikim bor. 10 oy ruxsati bor. Chexol taqib qo'yishdi, mashinaga o'zi chexol shart emas, yana chexol taqib qo'yishdi, yaxshisidan, qimmatidan. Xo'p, balam haligindan evakuator. Aha, o'liklar o'sha. Suv to'kib yuborsangiz, turaveradi yonidan. Buni gazi bormi yo benzindami? Benzinda yurgan, aka. Bir qo'lli mashina.
Benzinni hayda. Oho, gazni puliga mana qanaqa narsalar qo'yib qo'yishdi. Ishlaydi bu apparaturalar. To'rtta ishlagan. Tagida usulitlar ham bormi? Usulitlar, ha. Xo'p, $1000 pul to'ladi. Kraskasi qanaqa buni? Kraska bir qancha petnosi bor. Qayerda u? Yo, oldi kirilovdi, oldi kirilov. Xullas bitta kirilovsa bir qarich petno bor. Qolgan joyi toza, tekshirish olaradi. Hech kim so'rayapsiz? 16 mingni. 16 ming kami bor. Kelishiladi. Bemaykaningizni aytaylikmi? So'rashyapti, barter-barterga so'rashyapti. Ana shu. Birinchi bozori. Telefon raqamingizni ayting. 93 93lik 443 22 20 telefon qilish orsinmi? Savdingiz bersin aka. Bizikini propana borida esimda yo'q. Tur, pakalini propana borida. Mana u 18 u birinchi ko'rsatgan 18 18.5 ming kami bor deyilayotgan Captiva 4-da 4-chi pakalini propani ham bor ekan. Savdingiz bersin. Keyingi ko'rsatadigan mashinamiz необычный svetdagi Captiva 3 14 yil ishlab chiqarilgan mashina, o'zini radnoy ko'rinishida turibdi, lekin sal faralari qoraytirilgan. Buni rangini nima deydi? Coffee svet dedim, shampan svet nima deydi buni? Gold deydigan buni. Xo'p, yurgani qancha bo'ldi buni? 166. 166 mi yurgan? Kraskasi qanaqa? Toza. Gazi bormi? Yo'q. Benzinda. Nechta rasut qilyapti 3 obyomli motorida? 12 ta. 12 ta 13 ta. Balonlari yaxshi, yangidek holatda ekan-a. Orqalari yangi ekan, oldi ham yangidek holatda. Bo'ldi, ashini qo'shamiz hozir aka. Narxi necha deb so'rayapsiz? 16000. 16000 o'tib beriladigan joyi bor. Bozor necha pul beradi? Mana bozor ham oxirlab qoldi. Hamma ketyapti mana uyga, jumaga. Pul berishmadimi hali? Yo'q. Telefon raqamingizni ayting. 99. 99lik 639. 639. 9161. 9161 ga telefon qilish orsinmi? Keyin 90 deydi. Unga tusha olmasanglar 90lik nomerlari 144 144 44 44 23 ga telefon qilish orsini. Savdingiz bersin. Hozir videoni uzmagan holatda keyingisini ko'rsatamiz. Mana bitta Captiva bor ekan, 174 raqamli Captiva. Aka, yili nechchi buni? 11 ga 12. 11 ga 12 deyilayotgan Captiva 2 o'zini radnoy 2 ko'rinishida ekan. Buni probegi qancha bo'ldi aka? 226000. 226000 kilometr turgan mashinaning kraskasi qanaqa? Kraskasi toza. Toza. Bunda bitta petno bor, u ham toza chiqyapti. Demak, tekshirish olaveradi. Tekshirib olaveradi. Ustingizmi, kompyuteringizmi, nimangiz bo'lsa ham bemalol kelib, ko'rib, ko'rsatib olaverasiz, tekshirib olaverasiz. Tozaga anaqa qila olaveradi. Aha. Gazi bormi yo'qmi? Bor, propani bor. Propan gazda. Kraska toza deyapsiz. Yurgani 100 qancha deysiz? 226. 226 ming yurgan. 2011 ga 12. Narxi necha pul mashinani? 12000 kami. 12000 kami bor, kelishiladi. Kelishiladi. Bugun bemagan necha pul bo'ladi? Necha pul ko'rsa berib yuborasiz aka buni? 10700 ga bemadim bugun. 10700 naqdga bermadingiz? Hozir beraman pulini, tushib keta olamiz dedi, bemadim. Demak, o'shanga qo'shganga, tepasiga qo'shganga beriladi. Demak, ko'ryapsiz, o'sa aytilish qimmat aytilaveradi, 12 ming aytilaveradi, lekin realni savdosini qarasanglar $1000 kamroq savdo bo'lgan. Nu, lekin martirda endi u barterga o'zini mashinasini balat hisoblayapti-da, bozorda $1000 balatiga hisoblayapti. Ko'pchilik shuning hisobiga biz hamcha balat aytyapmiz, naqd pul desin, keyin savdo qilyapmiz. Demak, do'stlar, sizlarda $10700 ozroq qo'shib turib, kraskasi toza deyilayotgan Captiva 2 tayyor propan gazli mashinani sotib olish imkoniyati bor. Buning uchun telefon raqamlari 97 kodi bilan 995 995 95 95 33 33 ga telefon qilib, o'zidan to'liq ma'lumot olish oradi. Savdingiz bersin aka. Ochamni boshlab bitta yengil ko'rsatib qo'ysak bo'ladi. Salona. Xo'p, chexol taqib qo'yishgan, kovrik solib qo'yishgan. Motor deyman, fu. Monitorlarga e'tibor bersa, monitorlar qo'yilgan, o'zi radnoyda monitor bo'lmaydi. Ular salonlari yaxshi, chiroyli holatda qarab mehr berib qo'yishgan. Buni viloyatga bank ham qilib beraveramiz, 7000, 8000 puli borga. Demak, 12 ta viloyatga 7-8000 puli borga mashina kelishib berilaveradi. Keladi, generalni chiqaveradi o'zimi nomimda mashina. 12 ta viloyatga bank qilib beraveramiz mashina. Tushunarli. Demak, bunaqasi bunaqasi doimo bo'la olmaydi, do'stlar. Tagida aytib o'tilgan propani mana shu zapaskasini o'rnida 40 60 mingchalik ekan. 60 mingtali o'sha kattadan ekan. Uchala qator o'rindiqlari joy-joyida turibdi. E'tibor bersanglar, 3-chi qatorlari ja unaqa o'rinib ketmagan, chunki kam foydalanishadi bu yoqdan. Xo'p, demak, mana shu mashinani do'stlar, $10700 ozgina qo'ssanglar berib yuboraman deyapti. Qiziqqanlar, olmoqchi bo'lganlar bo'lsa, telefon qilib aloqaga chiqa olasizlar. Andijondan navbatdagi ko'rsatadigan mashinamiz 2010 yil ishlab chiqarilgan Epica egalaridan shakl, eski nomerdan ekan. Hozir boshqacha berilyapti nomerlar. Xo'p, bu 2.4 obyomli motor qanaqa holatda aka buni?
Rasxat yo'q mu? Qanaqa motor bu? O'zining motoridan qo'yilgan. O'zining Renault motoridan almashtirilgan. Chunki bu Epica, Malibu birlarini motor rasxatga kelib qolsa, o'ziniki olib tashlab, o'rniga yangi bosib qo'yib yuboradi. $500 bosgan shu motorda. Hozir xarajat rasxati yo'q mu? Endi hozir bitta granatasida bor bo'lsa. Granat, granatasida bor qo'ygan joyida yo'q mu? Motorlarda yo'q-a? Motorlarda yo'q, kakokda. Kraska qayerlarda? Mana ozgina kraska sinib qolgan joyi bor ekan. 50% kraska deb sotiladi. Yurgani qancha bo'ldi bu mashinani? 215 000 bo'ldi. 200? 15. 15 ming yurgan. O'zingizlar taqib qo'yibsiz. Baloningiz yaxshi holatda ekan. Yaxshi holatda, pastga bor. Xo'p, avtomatdan ekan mashina, monitor qo'yib qo'yishgan, 3-chi pozitsiya, luki bor, avtomat korobka, chikor polilar qilingan. Egasimisiz? Egasimiz. Dehqonmisiz? Qayerda mashinasi aka bu? Aka Fios. Fios qo'yani mashinasi. Fios qo'yada dehqonlar yo'q, lekin hali egasimisiz degan ma'noda dehqon deyiladi-yu. Xo'p. Mana yazı bunu zapaskalar var. Xarajati yo'q deyapsiz. 50% kirasi qayerlarda endi aka bu? Ashu oldida bor to'mda. Keyin oxirgi kredno, ashu 50% kirasi yo'q bo'lganda, bu bir yildan aka. Aha. Telefon raqami ayting aka. 88 li. 834. 834. 21 22 ga telefon qilib bog'lanaverasizlar. Necha pul so'rayapsiz bunga? 7000 kam. 7000 so'rayapsiz. Kam bo'ldi. Bemekansiz necha pul bo'layapti? Yo, variant so'rashdi bugun aka. Naqd pulga emas, anaqa variant so'rashdi, bermadim naqd pulga sotaman. Savdingiz bersin aka. Mashina ma'qul kelib qolsa, egalari nomerlarini aytib o'tdi, telefon qilib bog'lanaverasizlar. Bu oq edi. Agar men qorasidan minaman desanglar, bu yerda qorasidan ham bor ekan. Hozir shuni ham ko'rsatib qo'yamiz. Mana shu ko'rib turgan mashinalar 2010-yil ishlab chiqarilgan qora Epica. Kraskasi tozami aka buni? Kraskasi toza 2007. Ha, 2007 ekan. Uzr, yilida adashibmiz. 2007 Dubayski versiyasidan. Kraska toza deyilyapti. Diskalarga e'tibor berasiz, mashinaning rangiga tushadigan diskalarni taqib qo'ygan, balonlari yaxshi holatda. Salonda avtomat korobka, aytib o'tganimizdek, Dubayski versiya bo'lgan hisobiga avtomat, no lekin luki bo'lmaydi. Nu avtomat. Bu yo'llari o'sha 3-chi pozitsiya bilan bir xil bo'ladi, faqat bizda hozir Gentra'lar luksus chiqqanda, ashtaqa chiqqanda, luksus chiqqanidan. Yurgani qancha bo'ldi bunaki? 180 000 yurgan mashina. Orqasi yopilib qolibdi. Mana bu yog'i. Mana 180 000 km yurgan Epica'ning kraskasi tozasidan qidirib yurganlar bo'lsa, hozir narxi bilan nomerlarini aytib o'tamiz. Bemalol telefon qilib bog'lanaverasiz. Bu mashinaga gazan qo'yilgan ekan, propan kattasidan 90 tami bu? 65 ta. 65 tali ekan. Litrini ham yozib qo'yibman. 65 litrlik propan balon qo'yilgan ekan. Xo'p, motorida rasxat yo'qmi aka? 1 gram yo'q. Hech qanaqa rasxat yo'q motorida. Sizda oyga odam hujjatidan boshqa xarajat qilmaydi, xudo xolasa. O'zingiz nomingizda yo'q, hali $100 nomiga o'tkazib olishdan boshqa, nomer olib olishdan boshqa rasxat qilmaydi xolasa. Necha pul so'rayapsiz aka bu mashinaga? Kecha gazga qo'yapti shu. Buni 8.5 ot beramiz, naqd pul bo'lsa. 5000 bo'lsa, vodiyli bo'lsa nasiyaga ham bera olamiz. O mana. Naqd pulga so'rasangiz 8.5 dan savdolashib so'rayverasizlar. 1-2 so'm o'tib kelishtirib beradigan joyi bor. Yoki bo'lmasam vodiylik Andijon, Namangan, Farg'onalik insonlar bo'ladigan bo'lsa $5000 berasizlar. Qolgan summasini kelishilgan muddatda savdolashib beriladi. Mabodo mashina ma'qul kelib qolsa, mana nomerni bera olamizmi aka? Beramiz. 91lik 488 33 83. To'g'ri aytdimmi? 383. 483 3383. Mana shu raqamlarga telefon qilib bog'lanaverasizlar. O'ziga yarasha Epica'ni ham ishqibozlari bo'ladi. Hali uzoq yo'lga Toshkent-Pashinga qatnaganlarga ham saloni keng mashinalardan bo'ladi. Orqada ketgan odamlar ham qiylamay ketadi bunda. Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar. Mana 14 kunlik umra ziyoratimiz yakunlanib, yurtimizga sog'-salomat qaytyapmiz. Yaqinlaringiz bilan umra ziyoratiga kelmoqchi bo'lsangiz yoki yaqinlaringizni umraga jo'natmoqchi bo'lsangiz, bemalol ekrandagi raqamlarga aloqa chiqing. Ishonchli, arzon xizmat ko'rsatiladi. Mehmonxonalar lyuks, mehmonxona malakali 50 boshlar, 1000 boshlar xizmat ko'rsatiladi va muqaddas joylarga ziyoratlar amalga oshiriladi. 4 kunlik Madina shahrida, 10 kunlik Makka shahrida ziyoratlar amalga oshiriladi. Xizmatlar arzon, bemalol sizlar ham ekrandagi telefon raqamlariga aloqaga chiqib, bizga kelishlaringiz mumkin bo'ladi. Telefon nomerlarini ekranga tushirib qo'yamiz, demak aloqaga chiqa olasizlar.